بسم الله الرحمن الرحيم. محمد صلاح، محمد صلاح، وابا الله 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 يا بلاد الله، الله يا بلاد الله، الله يا بلاد الله. هتف فجر عشان مصر. Misrning ikki mo'jizasi bor. Biri tarixi ming yilliklarga borib taqiladigan piramidalar bo'lsa, ikkinchisi Muhammad Saloh ismli yigit. Gollarini sajda qilish orqali nishonlaydigan va ismi jismiga mos bu inson allaqachon Misr iftixori va qahramoniga aylanib ulgurdi. Arab va butun islom olamining faxriga aylanib borayotgan futbolchi o'zining nihoyatda sokinligi va kamtarligi bilan shuhrat qozongan. Afrikaning chekka nuqtasidan futbol vataniga kelib, millionlar o'yinida barchaga masterklass o'tib kelayotgan Muhammad nafaqat futbolchi sifatida, balki inson sifatida ham odamlar orasida hurmat va qadr topdi. Aslida inson uchun eng muhimi ham shu emasmi? Misr xalqi uchun berilayotgan beg'araz yordamlar, qurilayotgan masjid va maktablar Muhammadning hayotdagi omad kaliti bo'lib xizmat qilayotgan bo'lsa, ne ajab. Assalomu alaykum. Siz bilan bir futbolchi tarixi loyihasi va men kamina do'stingiz Jaloliddin. Loyihamizning navbatdagi sonida futbol olamida barchamizning suyukligimizga aylanib ulgurgan misrlik Muhammad Saloh haqida so'z yuritamiz. Asosiy qismga o'tishdan oldin ushbu suratga diqqat bilan nazar tashlang va bu yigitchaning kimligini aniqlashga urinib ko'ring. Suratda keltirilgan bu yigit yoshligida futbolchi bo'lish uchun uyidan qochib ketadi va keyinchalik Angliya Premier Ligasining eng kuchli hujumchilaridan biriga aylangan. Muhammad Hamid Saloh 1992-yilning 15-iyunida Misrning Iskandariya shahri yaqinidagi Nagrik qishlog'ida xizmatchilar oilasida tug'iladi. Qahramonimizning otasi Saloh Gali davlat xizmatchisi bo'lib, hududning eng katta yasmin yetkazib beruvchilardan biri bo'lgan. Oila futbolni yaxshi ko'rgan. Muhammadning otasi va amakisi futbol bilan shug'ullangan. Qahramonimiz ham barcha tengqurlari qatori vaqtining ko'p qismini ko'chada turli xil o'yinlar o'ynab o'tkazgan. Zangori ekran orqali Ronaldo, Zidane va Totti kabi mega yulduzlarning o'yinlariga mahliyo bo'lgan yigitchaning ko'nglida kelajakda futbolchi bo'lish orzusi kurtak ota boshlaydi. Muhammad 12 yoshidan boshlab mahalliy Ittihod Basyun jamoasi mashg'ulotlariga qatnay boshladi. Qishloqda to'p kam bo'lganligi bois ko'pchilikka tanish usul, paypoqdan yasalgan to'plarda futbol o'ynagan Saloh 14 yoshga chiqqanida Pepsi tomonidan tashkil qilingan turnirda ishtirok etadi va Arab Contractors, hozirgi Macaulay klubi skautlari e'tiboriga tushadi. Klub vakillari maydonda yuqori tezlikda yugurayotgan va chap oyoqda ajoyib zarbalar yo'llayotgan yigitchani o'z jamoalariga taklif qilishadi. Shu tariqa 14 yoshli Muhammad Macaulay mashg'ulotlariga qatnay boshlaydi. Klub bazasi Qohirada joylashganligi bois yosh Saloh deyarli 4 soat yo'l yurib mashg'ulotlarga borgan va kunining 8 soatini yo'lda o'tkazgan. Muhammadning o'zi bu haqida shunday deydi. Ertalab 9:00 maktabga borardim. Mashg'ulotlar esa soat 14:00 da boshlanardi. Klubim bergan ma'lumotnomani maktabdagilarga ko'rsatib, darsdan erta chiqardim va Qohira tomon yo'l olardim. Mashg'ulot kechki soat 18:00 da tugagach, uyim, jonajon qishlog'im Nagrik tomon yo'l olardim va tungi 10:30 yetib kelardim, deya eslaydi futbolchi. Qahramonimizning onasi farzandining doimiy yo'lda yurishidan xavotirlanadi va futbolchi bo'lishini istamaydi. Otasi esa Muhammadni qo'llab-quvvatlaydi. Salohning o'zi esa orzusi yo'lida qiyinchilik va mashaqqatlarni yengib o'tish uchun tinimsiz harakat qildi. Qahramonimizning yoshlari jamoasidagi ustozi Hamdi Nuh shunday eslaydi. U endigina 14 yoshga to'lgan bo'lsa-da, o'ziga nisbatan talabchan va vazmin. Ko'rsatmalarni diqqatlik bilan eshitardi va amalga oshirardi. Unga hatto uzoq masofa vaqtning tanqisligi ham to'sqinlik qila olmadi. Yosh bo'lsa-da, katta tezlik va dribling egasi edi, deya eslaydi murabbiy. Muhammad Macaulay yoshlar jamoasi tarkibida dastlab chap qanot himoyachisi pozitsiyasida harakat qiladi. Qohira yoshlar ligasi doirasidagi o'yinlardan birida Macaulay Empik ustidan 4:0 hisobida zafar quchadi. O'yindan keyin kiyim almashtirish xonasida hamma xursand, faqatgina Muhammad bir chetda xafa bo'lib o'tirganini ko'rgan murabbiy Salohdan bu vaziyatga izoh so'raydi. Muhammad esa o'yinda gol ura olmaganligini va oldinroqda o'ynashni istashini ma'lum qiladi. Keyingi o'yinda jamoa ustozi Said Al-Shishini
qahramonimizni o'ng qanot hujumchisi pozitsiyasiga joylashtiradi. Salah esa o'zi xohlagan nuqtaning haqiqiy egasi ekanligini barchaga ko'rsatib gol uradi. Shu tariqa Muhammad himoyachidan hujumchiga aylangan. 2010-yil Makaulun asosiy jamoasi safida Al-Mansur klubiga qarshi o'yinda debyut qilgan Salah shu yilning 9-dekabrda Suvesga qarshi o'yinda klubdagi debyut golini uradi. Makaulunda o'zini ko'rsatgan futbolchini terma jamoaga taklif qilishadi va bu vaqtga kelib Muhammad endigina 19 yoshda edi. Afrika Kubogiga tayyorgarlik ko'rayotgan Misr termasi yig'in doirasida Shvetsariyaning Basel jamoasiga qarshi o'ynaydi va 4-3 hisobida zafar quchadi. Bahsda super harakatlar qilgan futbolchi Basel klubi rahbariyati nazariga tushdi. O'shanda Misrlikka Newcastle'dan ham takliflar bo'lgani haqida ma'lumotlar bor. Ammo yakunda Muhammad Basel futbolchisiga aylandi. Shu tariqa 2012-yilning 10-aprelida Basel 2,5 million yevro evaziga 20 yoshli misrlik futbolchini o'z safiga qo'shib oldi. Basel safida Chempionlar Ligasi saralash raundida Moldiga qarshi debyut qilgan futbolchining klubga moslashish jarayoni oson kechmadi. Yosh iqtidori Basilda ingliz tilini bilmaganligi bois qiyinchiliklarga duch keldi. Umuman olganda Muhammad uchun Yevropadagi ilk mavsum yomon o'tmadi. Jami barcha turnirlarda 50 uchrashuvda 10 gol urgan futbolchi murabbiylar ishonchiga kira oldi. Basilda o'zining ikkinchi mavsumini o'tkazayotgan qahramonimiz ajoyib o'yinlardan keyin muxlislar erka toyiga aylandi. Chempionlar Ligasi 2013-2014-yilgi mavsumida E guruhida Chelsea bilan bir guruhdan joy olgan Basel mehmonda 1-2 va uyida 1-0 hisobida zafar quchadi. Ikkala o'yinda ham gol urgan Salah Chelsea ustozi Jose Mourinho'ning e'tiboriga tushdi. Borgan sari o'yinlari ochilib borayotgan Muhammadga Yevropaning grand jamoalaridan takliflar bo'ladi. Dastlab Liverpool Baselga Muhammad uchun 8 million yevrolik taklif bilan chiqadi, ammo klub bu summani kam deb hisoblaydi. Muzokaralar kechayotgan va futbolchining Liverpoolga transferi deyarli hal bo'lgan bir paytda o'rtaga Chelsea ustozi Jose Mourinho aralashadi. Special One bilan bo'lgan suhbatdan keyin Muhammad Chelsea'ga o'tishga rozilik beradi. Basel bilan 2 marta Shvetsariya chempioni bo'lgan misrlik futbolchi 2014-yilning 23-yanvarida 16,5 million yevro evaziga aristokratlar futbolchisiga aylandi. Shu tariqa Salahning tumanli Albiondagi sarguzashtlari boshlandi. Muhammad Chelsea'da De Bruyne'dan keyin bo'shab qolgan 15-chi raqamni egallaydi. Debyutini 8-fevralda Newcastle'ga qarshi o'yinda nishonlagan futbolchi Arsenal'ga qarshi o'yinda Chelsea'dagi ilk golini uradi. O'shanda Chelsea Muhammad transferidan keyin Didier Drogba, Diego Costa, Juan Mata, Cesc Fabregas kabi futbolchilarni xarid qildi. Hujum chizig'ida raqobat kuchliligi bois qahramonimizga asosan o'yinlarning so'nggi daqiqalarida imkoniyat berilardi. Oldinroq De Bruyne'ni klubdan haydagan Moore o'zi jamoaga olib kelgan Muhammadga ishonch bildirmadi. Oxir-oqibatda Salah 2015-yilning avvalida Fiorentinaga jaraga berib yuborildi. 8-fevralda Atalantaga qarshi o'yinda A seriyada debyut qilgan Salah jamoasining g'alabasiga katta hissa qo'shdi. O'yindan keyin Fiorentina ustozi Vincenzo Mantella Muhammad haqida shunday deydi: "Salah o'yinimizga kuch va tezlik qo'sha oldi va g'alabaga katta hissa qo'shdi", deya aytgan murabbiy. 14-fevralda Sassuolo'ga qarshi o'yinni asosiy tarkibda boshlagan Salah klubdagi debyut golini urishga muvaffaq bo'ldi. Keyingi bir oy ichida 7 o'yinda 6 gol urgan futbolchi klubning asosiy futbolchilaridan biriga aylandi. Fiorentinadagi omadli mavsumdan keyin qahramonimizga Yevropaning bir qator jamoalaridan takliflar bo'ladi. Yakunda misrlik futbolchi Roma variantida to'xtaldi. Roma 2015-yilning 6-avgustida Muhammad Salahni Chelsea'dan mavsum yakunlangach 20 million yevro evaziga sotib olish huquqi bilan ijaraga oldi. Roma safida dastlabki 10 o'yinda 5 gol urgan futbolchi Rim jamoasiga tezda moslashib ketdi. Chempionlar Ligasi doirasidagi Bayerga qarshi o'yinning 40-soniyasida gol urgan Salah musobaqa tarixidagi eng tezkor gol muallifiga aylandi. 2015-16-yilgi mavsumida 15 gol va 6 assist amalga oshirgan Salah Romada yilning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. A seriya 2016-17 mavsumida eng ko'p assist amalga oshirgan Salah Liverpoolning jiddiy qiziqishlariga uchraydi.
Liverpool'da yangi jamoa shakllantirayotgan Jurgen Klopp hujum chizig'ini Salah orqali kuchaytirishni istaydi. 2017-yilning 22-iyunida Liverpool Romadan Muhammad Salahning 42 million yevro evaziga sotib olinganini e'lon qildi. Shu tariqa misrlik futbolchi 2 yillik tanaffusdan so'ng tumanli Albionga yana qaytdi. Salah Liverpoolga keliboq Klopp bilan yaxshi aloqalarni yo'lga qo'ya oldi. Futbolchi Chelsea'da unga ishonmaganlarga Liverpool'dagi ajoyib o'yinlari bilan javob berishini istaydi va tezda buning uddasidan ham chiqdi. Watfordga qarshi o'yinda debyut qilgan Salah ilk o'yinidayoq gol urishga erishdi. Qisqa fursatda qizillar asosiy tarkibiga kira olgan Muhammad hozirga qadar jamoa bilan Premier Liga, Yevropa Chempionlar Ligasi va Superkubogida g'olib bo'ldi. Liverpool safida urgan gollari allaqachon yuzlik davondan o'tib bo'lgan Salah bir paytlar Chelsea'da unga ishonmagan Jose Mourinho'ga barchasini isbotlab qo'ydi. So'nggi yillarda Misr termasi ham yetakchi Muhammad Salah atrofida yangi darajaga chiqdi. 2017-yilda Kongo bilan o'yinning so'nggi daqiqalarida penaltidan gol urib vatani termasini 28 yillik tanaffusdan keyin mundialga olib chiqqan Muhammad kuni kecha Senegal bilan o'yinda yana o'sha penaltidan gol ura olmay mundialsiz qolib ketdi. Balki bunga Senegal muxlislari tomonidan uyushtirilgan lazerlar yomg'iri ham sababdir. Ehtimol. Futbolchining shaxsiy hayoti haqida. Muhammad 2013-yilda bolalikda maktabda birga o'qigan va qishloqdoshi bo'lgan Magi ismli qizga uylanadi. Hozirda oilaning Makka va Kayan ismli qizaloqlari bor. Gollarni sajda qilish bilan nishonlaydigan Muhammad shaxsiy hayoti haqida deyarli gapirmaydi. Futbolchining rafiqasi Magi Sodiqning ijtimoiy tarmoqlarda sahifalari yo'q va u ommaga juda kam ko'rinish beradi. Yillik daromadi 35 million yevroni tashkil qiladigan Muhammad Salah o'zi tug'ilib o'sgan Nagrik va Misrning boshqa hududlariga moddiy yordamlar berib turadi. Hozirda musulmon olamining eng mashhur vakillaridan biriga aylangan Muhammad Misrda masjid va maktablar bunyod etmoqda. Bizning qishloqlardan ham Muhammad kabi yigitlar chiqishini tilagan holda bugungi roligimizni yakunlaymiz.